Bunu kvadratı 400 maksimum atrafı da buladı. Hazır bu indi tayyor o'zi olibda nima qilingan listdan foydalanilgan. Buyurda dostlar mana sizlar uchun bir yaxshi bir o'zimda ham havasim ketgan narsa usta akaxonlarimizning ishi. Hozir bu yasalish jarayoni o'sha bu devor tarafdan 1 metr bo'rtib chiqib turar ekan. 4 milyon 5 milyonlik darvoza atrofida o'sha narxga sotib olsangiz 4 kun yoki 5 kun vaqt ketar ekan. O'sha qimmat 15, 20, 30 milyonlik darvozalarda o'sha 20 kundan 1 oygacha vaqt mobaynida o'sha ustakalarimizning mehnati tufayli hammasi qo'l mehnatda bajarilganligi uchun bizga ko'proq vaqt sarflanadi. Lekin 3-chi jarayonda asosan mana zanglari tozalanib kraskaga tayyorlanish jarayonida o'sha shpaklovka ishlari hozir akalarimiz tomonidan amalga oshirilyapti. Bu yerda mana tayyor zanglatilgan darvozalar zanglaridan tozalangan. Hozir mana bu yerda bezak uchun, shakl uchun qilingan narsalarda shpaklovkada bu to'g'rilash jarayonlari amalga oshirilyapti shunaqa. Endi buni hozir mana oldi qismdan ko'ryapsizlar. Asosan kraskaga tayyorlanish jarayoni ustida bu birinchi ochiq osmon ostida qo'yilib, ya'ni karozdagi o'chiratiladi. Ya'ni sun'iy tarzda zanglatiladi. 8-9 yilgacha zanglamasligiga garantiya berasizlar. Endi aka, sir bo'lmasa, bitta darvozani tayyor holatga kelish uchun qancha kraska ishlatiladi? Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun mana videoroliklarimizda talab va istaklaringizga binoan Samarqand viloyati Paxtachi tumanida joylashgan o'sha darvoza yasaydigan, mebel yasaydigan usta akalarimizning xonadoniga tashrif buyurdik. Hozir bu yerda qilintirilgan ishlar, o'sha darvoza narxlari qanchadan bo'ladi va unda ishlatiladigan buyumlarda hamma materiallari haqida, qanaqa buyumlardan qilinyapti, o'shalar haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Albatta videolarimizdan yiroqlashmang, yoqsa like tugmalarini bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar bo'ldi. Qani biz videoroliklarimizni boshladik. Mana hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, o'sha darvoza yasaydigan usta akaxonlarimiz uyiga tashrif buyurdik. Hozir bu yerda o'z xonadonlarida o'sha biznesni rivojlantirish uchun bir juda ham kattakon bir nimada abyomda tashkil qilingan ekan. Bu yerda darvozalardan tortib o'sha gantel, shtanga ko'tarish uchun har xil buyumlar ham yasab berishar ekan. Bu yerda yana mebel uchun zarur bo'lgan xonadoningizga zarur bo'lgan mebellarni ham yasab bemalol berishadi. Hozir bir boshdan xudo xolasa mana bu yerdagi darvozadan yasalish jarayonlaridan lavhalar tayyorlayapmiz. Sizlarga mana hozir usta akaxonlarimizni suhbatga tortamiz. Bu yerda ishlatiladigan materiallar haqida to'liqroq va batafsilroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Ishlash jarayonlaridan bu lavhalar. Bu yerda do'stlar mana sizlar uchun bir yaxshi bir o'zimda ham havasim ketgan narsa usta akaxonlarimizning ishi. Hozir bu yasalish jarayoni o'sha bu devor tarafdan 1 metr bo'rtib chiqib turar ekan. Buni yasalish uslublari mana gul holatlari albatta hammasi mana chiroyli dizayn did bilan ishlab nima qilingan. Buni o'zi ko'tarib turish uchun ikkita ustunlardan foydalanan ekan. Mana bu yasalaydigan ustunlari hali tayyor bo'lmagan holatdagi ustunlar. Hozir do'stlar, bugun videoroliklarimizda keyingi chiqadigan videoroliklarimizda usta akaxonlarimizni qilinib turgan shu vaqtgacha qilingan barcha ishlarini o'sha bitta katalog sifatida videorolik qilib e'tiborlaringizga tez orada havola qilaman. Xudo xolasa uni sevkasi opisaniyada bo'ladi. O'tib yoqqan bo'lsa ma'qul kelgan dizayndagi o'zingizga xohlagan dizaynda ishlab buyurtma qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlari ham bor ekan. Mana hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, darvoza yasashdagi o'sha eng birinchi ko'tariladigan ishlardan lavhalar. Hozir bu yerdagi darvozani yasashda stoykadan ko'tariladigan stoyka qismini yasalib turibdi. Hozirgi kunda mana usta akaxonamiz bilan birgalikda ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Bu aka, endi bu haqida ma'lumot berib o'tsangiz, qanday narxlarda bo'lyapti, qaysi materiallardan ishlatilyapti o'sha darvoza yasashda asosan?
Boshlanish narxi 400 mingdan kvadratga yuradi, 400 mingdan 1 milliongacha. Hozir bu boshlagan darvozamiz 650 minglik kvadratlik narxdagi. Sababi shu yillardan ramalari, profillari qalin. 6-ga 4 profillardan ishlatiladi. Listlar ham qalin buni. Boshlanish qismi. Hozir bu shveller bo'lgani uchun 1 metr kvadrati 800 ming so'mdan bo'lyapti. 650 mingdan 1 kvadrati. 650 ming so'mdan bu shvellerdagi. A profillik bo'lsa 400 ming so'm. 400 mingdan boshlanish. 400 ming so'mdan boshlanadi. Hozirgi kundagi bu narxlar. Aka, hozir misol uchun video syomkamiz bugun masalan bo'lsa premyerni 2-3 oydan keyin ko'riladigan bo'lsa, narxnomada o'zgarish bo'ladimi ishlaringizda nimasida? Bo'ladi. Dollar kursiga qarab men ishlarim. 2 oylarda javonchanik oshmaydi-ku. Nega? Narx oshib ketadi bo'lyapti. YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, darvoza yasash jarayonlaridan, ikkinchi jarayonlardan o'sha lavhalar tayyorlayapmiz. Hozir bu yerda o'sha bor ko'rsatgandik, boshda profil qismida, asosan stoyka qismida ko'rsatib o'tgandik. Endi o'sha bir tabaqali tayyor bo'lgan jarayondan hozir lavha qilyapmiz. Bu yerda endi ishlatilgan materiallar haqida gap boradi. Asosan bu stoykasini nimasida nechilik profillar, profilmi bu? Yashvili. Profil bu, nechilik bu? Bu 6-ga 4 stinkasi 1 4. 6-ga 4, ya'ni uzunligi 1 4. Yo, stinkasi. Profilni qalinligi 1 4. Ha, profilni buni o'zini qalinligi 1 4. Aha. 6-ga 4. Hozir darvozam buni eni 6-ga 4 bo'lyapti. Yo, profilda. Profilda. Darvoza razmeri 3.5 ga 4 bu. 3.5 ga 4 metrlik darvoza. Xo'p, endi bunda ishlatilgan bu ichkari qismidagi bu material. Bu tashqari qismi turibdi. Aha. Zanglatib kraskaga tayyorlayotgan tayyorlayapmiz. Zangni tozalab. Sababi kraska ko'proq turadi. Zangni tozalanib kraska qilamiz. Hozir orqa qismi, oldi qismi mana zanglab turibdi. Orqa qismi ham xuddi shunaqaydi, mana tozalab. Hozir bu oldi qismida o'sha bu mana shu narsani ikkinchi bo'lagi desak ham bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu bo'lakka hozir naryoqda stoyka yasalyapti, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Endi buni hozir mana oldi qismdan ko'ryapsizlar, asosan kraskaga tayyorlanish jarayoni ustida. Bu birinchi ochiq osmon ostida qo'yilib, ya'ni karozdagiga uchratiladi, ya'ni suniy tarzda zanglatiladi. Shtobi chunki o'sha kraska qilinganda tozalanib, keyin ko'proq turishi uchun bu jarayon. Tushunarli. Endi bunda ishlatiladigan narsalar bo'yicha hozir mana bu bezak ishlari bu oddiy nima tunuka nimalardan qilinadi? Bu tayyor o'zlarida bor narsalar. Chugunligi ham bor. Hozir tunuka arzonroq varianti. Bu arzonroq tunukadan qilinsa sal arzonroq variantda bo'ladi. Chugunga bo'lsa bu narxnomada o'zgarish mumkin. Tushunarli. Hozir endi buni darvozani yasalishda kvadratga hisoblanadi bu. Kvadrat. Kvadratiga ham ortiqcha bezaklari bo'lsa, shunga qarab ham bo'lsa kerak. Tushunarli. Hozir endi aka, masalan, uyda razmeriga qarab, endi misol uchun 3.5 ga 4 metrlik darvoza. Shuni oladigan bo'lsak, umumiy narxnomasi qanchalar atrofida bo'ladi endi? O'rtacha shu 11 million. Ya, shu darvoza bo'lsa 11 million. Arzonlari 4 milliondan boshlanadi. Ha, yaxshiroq darvoza 11 million, eng arzoni 4-5 million, eng arzoni. 4-5 million. Ana bu yerda nima, tayyor nimalarda ishlatilgan o'sha darvozani nimalasi bor ekan-a bu? Tayyori. Buni kvadrati 400 ming so'm atrofida bo'ladi. Hozir bu endi tayyor o'zi qolipda nima qilingan, listdan foydalanilgan. Kuchigan bor ekan. Tayyor listdan foydalanilgan darvozalar. Bu hozir kvadrat 400 ming so'mdan obshi bo'lsa qanchalarga tushadi endi?
Şu bayağı etkenliğe 4 milyon, 5 milyon ne kadar o zaman? 4 milyon 5 milyonun etrafı da. Mana hurmatli tomoshabinlar, darvoza yasash jarayonlaridagi bu 3-chi jarayonlarga ham yetib keldik. 3-chi jarayonda asosan mana zanglari tozalanib, kraskaga tayyorlanish jarayonida o'sha shpaklovka ishlari hozir akalarimiz tomonidan amalga oshirilyapti. Bu yerda mana tayyor zanglatilgan darvozalar zanglaridan tozalangan. Hozir mana bu yerda bezak uchun, shakl uchun qilingan narsalarda shpaklovkada bu to'g'rilash jarayonlari amalga oshirilyapti. Endi 4-chi jarayonimiz, xudo xolosa buni tayyor kraskaga qilinadigan, ha? Yo, bundan oldin ham lak boshqa narsa qilinadimi? Yo, kraskaga, grunt. Gruntovkasi. Keyin rang, keyin lak. Keyin rangdan keyin общий kraskadan chiqqan ekan lak. Laklash jarayonlari eng oxirgi, so'nggi jarayonlar. Hozir hurmatli obunachilar, bu darvozalarimizda ko'pchilikka ma'lum, o'sha hozir pastga tushib ko'rsataman. Bu devor qismidan ishlatiladigan darvozalar o'sha juda ham chiroyli fasonda chiqadi, o'sha didlaringizga moslab uyingizning tashqi fasadlariga ham juda ham bir yaxshi ko'rib berib turadi desam adashmagan bo'laman. Hozir mana shu darvozamizda ikkita yon tarafga chiqarilgan holatlari bu ham shpaklovkadan qilib, gruntovkadan chiqarilgan tayyor jarayonlardan lavhalar taqdim etyapman. Endigi jarayonlarimiz, xudo xohlasa, tayyor kraska qilingan darvozalarni ko'rsatamiz. Videoroliklarimizdan yiroqlashmay tursizlar bo'ldi. Hozir bu yerda yana boshqa usta akaxonlarimiz yasagan. Bu nomi nima deyiladi endi? Kachila. Kachila. Kachila o'zi uy sharoitida o'tirib, bemalol dam oladigan. Kachila, buni endi hozir shu turishda narxnomasi qanchaga tushadi aka hozir? Kachilani boshlanish narxi 800 mingdan 3 milliongacha. 800 ming so'mdan 3 milliongacha. Bu hozir qanchalik endi? 2 million 800. 2 million 800 ming so'mga mana shunday kachila qilib shu narxga tushadi ha bu. Hamma narsasi bu tayyor holatda ishlaydi. Nima? Bundan ustidan keyin taxta bo'ladimi yo? Taxta bo'ladi. Orqasi yopiladi, barnelda yoki likson. Ha, yoki banner yoki shishalik liksonda yopiladi. Mana shu bilan bu buni ham o'sha zanglatishga tayyorlayapsizlar, ha? Gruntovkaga. Tushunarli. Darvoza yasash jarayonlaridan o'sha 4-chi qismdan lavhalar tayyorlayapmiz, aziz do'stlar. Ana boyina ko'rib o'tdik 3 ta qismdan. Endi bu 4-chi qismda o'sha gruntovkadan keyin tayyor o'zi kraskadan chiqarilgan, bu laklangan tayyor darvoza. Hozir buni yetib oborib o'rnatsa bo'ldi. Buni hozir eshigi, mana eshigidan bu nima joylariga hali sariq qilinadi, yo bu qilinadi. Bezak ishlari sariq kelinadi. Hali bezak ishlari bo'ladi. Bu narigi tomoni tayyor laklangan nima ekan. Mana eshik qismisi, o'sha bu yerdagi darvozani o'sha dizayn jihatdan mana bu yerda ishlatilgan materiallari, mana bemalol usta akalarimizning sifatiga bemalol xohlagan nimangizda sifatiga bemalol darvozalar kafolatlanadi. Zanglab ketish, boshqa narsalar bo'lmaydi, xudo xohlasa. Tayyor laklangan bu garantiya ham berasizlar aka, necha yilgacha? Bu darvozaga 8-9 yil. 8-9 yilgacha zanglamasligiga garantiya berasizlar. Endi aka, sir bo'lmasa, bitta darvozani tayyor holatga kelish uchun qancha kraska ishlatiladi? 11 litr ketgan ma'lum. 11 litr kraska ishlatiladi, laklar bilan tashqarimi? Yo, kraskani o'zi. Kraskani o'zi. 11 litr kraskadan ishlatilayotgan bitta darvozani tayyor holatga kelishi uchun 4K 3 razmeri. Boyina ko'rdik, 31 million dedingiz-a u darvozani tayyor bo'lishini. 31 million so'm oxiri, lekin dizaynga vafshi gap siz bo'lishi mumkin emas. Nariyoqda ko'rsatgandim, nima tayyor holatdagi emas, o'zi salkam tayyor bo'lib qolgan, ha? Hozir aka, endi mana shu darvozani yasash uchun qancha vaqtingiz ketdi? 20 kun o'tdi. Misol uchun sizlarga buyurtma bermoqchi bo'lsa, telefon qilsa, katalog bo'yicha bu yoqqanini tanlashgandan keyin o'zi sharoitlaringizga qarab, vaqtingizga qarab 20 kun bir oy atrofida yetkazib
Tikla bir olasız lan. Üyge eti beyim olalım. Ya ya, 4 milyon, 5 milyon darvazada olsam, 4-5 günden atar olalım. Ha, 4 milyon, 5 milyonlik darvazada, atrafı da, bu şey nakka satıp olsayız. 4 gün yok ki 5 gün vakit giderken, bu şey kımmat 15, 20, 30 milyonlik darvazalarda, bu şey 20 günden bir ay geçe. Vakt mamayıda, bu şey ıstakalarımızda mihnatı tüfeyle, hammasi qo'l mehnatda bajarilganligi uchun bizga ko'proq vaqt sarflanadi. Lekin o'ziga yarasha mana sifatini ko'rib olishingiz mumkin. Bemalol sifatiga bemalol kafolat 8-9 10 yilgacha bemalol zanglamasligiga ham kafolat berib o'tishyapti. Mana shuning bilan hurmatli do'stlar, bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Usta akaxonlarimizda kataloglarni keyingi videoroliklarimizda taqdim qilamiz. Buni endi aka bitta narsa esdan chiqdi. Xo'p, kvadratiga endi mana shu darvozani kvadratiga umuman tayyor holatiga ketib kelishi uchun qancha mablag' sarflangan? Sotilishi hozir tayyori bu. Bu o'rtacha shu 14 millionlik darvoza. Hozir bu 14 million so'mga bitgan. Bitgan. Sotilishi 14 million so'm. 3ga 4 razmer. 3ga 4 lik razmerdagi. Tushunarli. Mana qolgan narxnavolarni o'zlaringiz metr kvadratlarini o'lchab, uylaringizda o'lchab aytib telefon qilsangizlar, qolganini shunga yarasha narxnavolardan qolganini o'zlaringiz kelishib olasizlar degan umiddaman. Hozir aniq bir to'xtalib o'tirmadik, chunki har kimda uyi har xil bo'lgani uchun, har xil dizaynda, har xil nimada ishlatilganligi uchun o'sha premierda mana shu darvozani ko'rsatib o'tdik, qanchaga bitganligi haqida. O'sha katalog bo'yicha yoqqan darvozalarni keyin ustakalarimizni o'zlari bilan qanchaga bitish haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Videoroliklarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolaman. Qani keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha hammaga pozitiv kayfiyat tilab qolgan holatda bugungi videoroliklarimizni yakun yasaymiz. Aka sizga ham kattakon rahmat. Ishlaringizga rivojini bersin. Xudo xolosa biznesingiz bundan-da gurkirab yashnayversin. Xudo xolosa shu yil yozlarga yana boshqa zakazlar bo'lsa, sal kamroq vaqtingizga qarab, keyingi shularni qilishga harakat qilamiz. Sizga ham kattakon rahmat aka. Kelinglar, chiroyli qilib, narxlarni ham kelishtirib yasab beramiz. O'zbekiston bo'yicha dostavka. Dostavka qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dostavka qilib, narxlarni ham kelishilgan holda sifatli materiallardan qilib beramiz. Telefon nomeringizni aytib o'ting aka, hozir birdan. 97'lik 923 0481 0481. Mana shu raqamlar usta akaxonlarimiz telefon raqamlari, bemalol telefon qilib qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Akalarimiz alohida mebel yasay degan joylari ham bor, o'sha Telegram kanallari bor. Telegram kanallarini ham o'sha opisaniyada raqam nima ssilkasini tashlab o'taman, o'tib obuna bo'lib o'zlaringiz ham qilgan ishlaridan doimgidek boxabar bo'lib olishingiz mumkin. Shuning bilan bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Barchaga rahmat, o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring, keyingi videoroliklarimizni navbatga olgan holatda shunga yarasha taqlashga harakat qilamiz.